Yespos jamoasi Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahriga yo'l oldi. Hozir birgalikda ko'ramiz. Jamoa tomonidan Nukus shahrida joylashgan Ajinyas Qoraqalpoq dorixonalari to'liq avtomatlashtirildi. Endilikda dorixona Yespos tizimi bilan to'liq avtomatlashtirilganligi bois o'z mijozlariga sifatli va tezkor xizmat ko'rsatish uchun tayyor. Shuningdek, o'z hisobotlarini mukammal yuritish imkoniyatiga ham ega bo'ldi. Siz ham bugunoq o'z dorixonangizni Yespos tizimi bilan avtomatlashtiring va kompleks yechim oling.